Assalomu alaykum, sezantop podpechiklari. Bugun 4-sentyabr. Торговый центр ремонти boshlandi, do'stlar. Sirtini oblesovkalarni ishlashni boshladilar u. Xolosa Торговый центрimiz ham bitadi. 2-3 oylarga. Yangi yilgacha xudo xolosa bitadi desa-da bo'ladi. Remont qizg'in ketyapti. Shabbat bona eldam remont qilyapti yo'llari. Yuriniga ko'rib berib turadigan Торговый центр ham xolosa o'tib qolsa. Chiroyli bo'lib turadi. Trozildan ishlayapti klasterdan. Shabboz bona aldi. Beton qo'yilib yo'l chetlarini remont qilyapti.